Hazrat payg'ambarimiz qo'llarini ochib, ko'z yoshlari marvarid kabi birin ketin to'kilgancha Allohga duo qildilar. Ummatimni asra, ummatimga achin, ummatimni kechir. Alloh taolo payg'ambarimizning tilidan eshitish uchun Jabroil alayhissalomga: "Borib so'rachi, Rasulim nega yig'layapti ekan?" dedi. Jabroil alayhissalom Rasulullohning huzurlariga kelib so'radi, nega yig'layapsiz deb. Rasul Akram hazratlari ummati uchun qayg'urganidan, ularning azoblanishlaridan qo'rqqani uchun yig'laganlarini aytdilar. Jabroil alayhissalom eshitgan javobini Alloh taologa yetkazgach, Alloh taolo Jabroilga: "Bor, Rasulimga ayt. Alloh ummating borasida seni rozi qiladi. Seni aslo xafa qilmaydi. Sen rozi bo'lasan. Ummatim deb yolvorgan shu payg'ambarda emasmi inoyat va latofat?"